Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Milliy teleradio kompaniyasi Yoshlar teleradio kanali orqali namoyish etiluvchi Avtopatrul dasturi yana xonadoningiz mehmoni. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi, matbuot xizmat xodimlari bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhalarni navbatdagi daqiqalar davomida tomosha qilish imkoniga egasiz. Demak, yoshlardan uzoqlashmang, biz bilan qoling. Avtopatrul nafaqat poytaxt yo'llari va Toshkent viloyati hududida, balki boshqa viloyatlarda ham lavhalar tayyorlab, hukmingizga havola etadi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Avtopatrul navbatdagi daqiqalar davomida yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash, inson o'limi bilan bog'liq hodisalar uchramasligi uchun alohida lavhalarni namoyish etadi. Kuzatamiz. O'tmish va tarixsiz kelajakni barpo etish, kelajakka intilish mushkul ekanligini barcha birdek anglaydi va biladi. O'tmish va tarixni yodga olib, u bilan har doim suhbatlashsak, ularning nasihatiga quloq tutsak, kelajakda maqsad qilgan yuqori marralarni zabt etish ham oson kechadi. Shu maqsadda ichki ishlar organlarining bosib o'tgan yo'llarga nazar tashlash borasida ham mamlakatimizda talaygina amaliy ishlar olib borilmoqda. So'nggi yillarda prezidentimizning tashabbuslari bilan yosh avlodni tarbiyalashda ustoz-shogird an'anasiga amal qilish, ustozlarni ulug'lash, ularning orttirgan tajribalaridan unumli foydalanish masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ushbu ishlarning amaliy ifodasi sifatida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, Yo'l harakat xavfsizligi xizmati, Faxriylar kengashi tashabbusi bilan Buxoro viloyati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasida 3 avlod uchrashuvi tashkil etildi. Tadbirni yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari kapitan Shavqiddin Hamdamov ochiq deb e'lon qilib, O'zbekiston Respublikasi yo'l harakat xavfsizligi xizmati iste'fodagi polkovnik G'ayrojon Boltaboyevga so'z navbatini berdi. Faxriylar kengashi raisi o'z so'zi davomida xodimlar sidqidildan vatanga muhabbat ruhida fidokorona xizmat qilishlari, xizmat intizomi va qonunchilikka amal qilishlari lozimligini ta'kidladi. O'zbekiston Respublikasi xizmat qilamiz. Taqdirlanganlar tadbirdan ma'naviy oziq olganliklarini ta'kidlab, tadbirni tashkil etganlarga o'z minnatdorchiliklarini bildirdilar. Shu kuni tadbir ishtirokchilariga ochiq eshiklar kuni tadbiri munosabati bilan boshqarmaning yangi qad rostlagan ma'muriy binosida yaratilgan shart-sharoitlar tanishtirildi. Jumladan, tadbir ishtirokchilari boshqarmada tashkil etilgan tarixiy muzey, xodimlar uchun tashkil etilgan sinf xonalari faoliyati bilan yaqindan tanishib chiqdilar. Uchrashuv yakunida faxriylarimiz yosh xodimlarga xizmat faoliyati davomida xizmat intizomi va qonunchilikka amal qilish eng ustuvor vazifa ekanligi tushuntirildi. Ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tish joizki, bugungi kunda O'zbekistonda 4 milliondan ziyod avtotransport vositalari mavjud bo'lib, shundan 100 mingtasi nosoz hisoblanadi. Transport vositalari sonining kundan-kunga ortishi natijasida havoning ifloslanish darajasi ortib bormoqda. Sababi foydalanilgan yoqilg'i turining sifati, aholining jamoat transportidan yetarli darajada foydalanmay, o'z avtotransport vositalarida yurishlari, ulug' egalari transportlarning texnik sozligiga e'tibor qaratmasliklarini asosiy sabab sifatida keltirish mumkin. Transport vositalarining tabiatga yetkazayotgan zararini kamaytirish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi va tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda joriy yilning 10-aprel kunidan 10-may kuniga qadar toza havo oyligining birinchi bosqichi o'tkazilmoqda. Ayni vaqtda toza havo tadbiri bo'yicha muntazam yo'l patrul xizmati maskanlarida transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazishda hamda harakatlanayotgan transport vositalari maxsus tekshiruvdan o'tkazilib, ekologik nosoz deb topilgan transport vositalari haydovchilariga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy choralar ko'rilmoqda. Unda malakali mutaxassislar tomonidan avtotransport vositalaridan atmosfera havosiga chiqarilayotgan is gazi va zararli tutun miqdorini o'lchash uskunalari orqali
bosh avtobus bekatlari, majburiy texnik ko'rikdan o'tkazishda hamda ko'chalarda harakatlanayotgan avtotransport vositalari tekshirilib, ekologik nosoz deb topilgan transport vositalarining haydovchilariga nisbatan tegishli ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bo'yicha choralar ko'rildi. Avtotransport vositasining nosozligi bartaraf etilgunga qadar vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Bugun yo'llarda avtotransport vositalari avvalgi yillarga qaraganda son jihatidan ancha ko'pligi, piyodalar va harakat ishtirokchilarining yanada xushyorroq harakatlanishlariga da'vat qiladi. Sabab yo'l transport hodisalarining ortib borayotganligi aksariyat piyodalar bilan bog'liq jarayon. Ro'y berishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz hodisalarning barvaqt oldini olish maqsadida Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan piyodalar harakat ishtirokchilarini yanada xushyorlikka chorlagan holda mavjud qonun qoidalar tushuntirib o'tildi. Yoshingiz nechida? 10 da. Maktab o'quvchisiz. Nechida o'qiysiz? 4-sinf. Bu joydan mumkin emas, bilasizmi o'tishdi? Qarang, mana bu yoqqa qarang. Nimadan tushunyapsan shu yerda? A? O'tish kerak emas. O'tish kerak emas haqiqatan. Shu piyodalarni o'tishi mumkin emas. Transport oqimi katta. Piyodan urib ketish xavfi osti katta bo'lgan uchun mana bu yoqqa zinak qo'yib qo'yibdi. O'tadigan joyingizga siz mana zinakka qarab o'tish kerak emas. Sizni qayerda o'tish kerak bilasizmi? Qayerda o'tasiz? Peshqotdan. Mana piyodalar o'tish joyi bor ana. Zebra chizig'i bilan jihozlangan, ko'rsan? Yosh katta odam o'tyapti. O'sha yerdan o'tish kerak edi. Siz qoida buzib kelyapsiz. Siz voyaga yetmagan shaxs hisoblanasiz. Men sizga bir marta ogohlantirish sifatida tushuntirib beraman. Keyingi safar bunday joydan o'tmang. Keyingi safar takrorlamaysizmi? Maylimi? Men bugun yaxshi xulosani chiqardik, to'g'rimi? Maktabda o'qituvchilaringiz aytishganmi? Peshqotdan o'tish kerakligi haqida aytishganmi? Ha? Unutib qo'ydingizmi? Keyingi safar e'tibor qilasiz, to'g'rimi? Faqat peshqot bor joydan o'tasiz, to'g'rimi? Ha. Keyingi safar bunaqa o'tmang, tushundingizmi? Ogohlantiraman. Yo'lda qatnov qismidan yurmanglar. Sizlarga ham aytasiz, bugungi holat bo'yicha, to'g'rimi? Ha. Tushuntirasiz. Yo'l harakati qoidasini buzgan piyodalarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan bayonnoma rasmiylashtirilishi bilan bir qatorda sodir etilayotgan piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Harakat ishtirokchilarini yanada xushyorlikka chaqirildi. Bilsangiz. Piyodalar yo'lni harakat qilsin bilmay joyda kesib o'tyapsiz. Qarang, mana bu yerda mayli. Qarang, zinak turib ko'rdingizmi? Amaldagi yo'l harakat qoidalarini 17-bandi. Piyodalar yo'lning qatnov qismini, piyodalar o'tish joylaridan, shuningdek yer osti va yer usti o'tish joylaridan ular bo'lmaganda esa chorrahalarda trotuar chiziqlari yoki yo'l yoqasi bo'ylab kesib o'tishlar kerak degan tushunchani tushunasizmi? Ha, yoshingiz nechida, bola? Yoshingiz nechida? 55. Endi siz o'rnak bo'lish kerak yoshingiz. Siz endi mana bunaqa o'tkazgandan keyin qanday bo'ladi yo'q? Bilmay o'tib qo'yibmanda. Hozir mana shu holatda qayerdan o'tishingiz kerak? Tepadan o'tishim kerak. Yoshlar endi bunday deb o'tmasin. Yo'l harakatiga rioya qilsin. Sizga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni 138 moddasiga asosan chora ko'rib beraman. Keyingi safar bunday joydan o'tmang. Tushundingizmi? Marhamat, barmog'ingizni bossangiz. Keling, chetroq o'tiring. Assalomu alaykum. Inspektor Pirnazarovni ismi Shohroq. Yaxshimisiz? Bildizmaymizmi? Piyodalar yo'lning harakat qismini belgilangan joydan kesib o'tish qoidasini buzib kelyapsiz. Piyoda yo'l belgisi bilan jihozlangan. Tepadan chiqmadim-da. Xo'p, sizni ko'rib mana yoshlar ham o'tadi orqangizdan yetaklanib. Ikkinchi o'tmaysizmi? Yo'q. Men sizga tegishli tartibda chora ko'raman. Siz yo'lni harakat qismini belgilangan joydan kesib o'tganligingiz uchun sizga huquqingizni tanishtirib o'tdim. Marhamat, barmoq bosasiz. Sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirgan uchun tushundingizmi? Keyingi safar o'tmay unaqa kelishdik. Demak, xulosa chiqardingiz. Boshqa takrorlanmaydi. Birinchi marta bo'lganligi bois faqat ogohlantirish bo'ladimi hozir? E'tibor berman bolamda. Siz yo'lda belgilangan qismni kesib o'tyapsiz hozir. Tushunyapsizmi? Amaldagi yo'l harakat qoidasini 17-bandiga yozib qo'yibdi sizni. Qoida buzarlar. Keyingi safar takrorlamang. Maylimi? O'rtoqlaringiz, kursdoshlaringiz bora. Ularga nima maslahat berasiz endi bugun borib? Shunaqa yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatdi degan bo'lgan voqeani aytib bera olasizmi? Ha?
Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va quyi tizimlar xodimlarining istagi bitta. Haydovchi va piyodalarning harakatlanish chog'ida qoidalarga to'liq rioya qilishlarini ta'minlash orqali viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olishdan iborat. Demak, siz ham yo'llarda harakat qoidalariga amal qilish orqali o'zingiz va o'zgalarning hayotini asrashga hissa qo'shgan bo'lasiz. Shuni aslo unutmang. Avtopatrul ijodkorlari o'z muxlislariga yangilik qilib charchashmaydi. Avtomotoblog sahifasi ana shu yangiliklardan biri. Yo'l harakat xavfsizligiga undash maqsadida multiplikatsiya orqali ijodkorlarimiz sizga yangi rukunni taqdim etishadi. Tomosha qilamiz. Okay, ehtiyot bo'ling. Mashinalar sal kamaysin. Okay, peshxot znak. Mani o'tkazib yuborishga majbur. Bu yerda men prokman. Ikkala qo'l va oyoqlarning yopiq sinishi, chap qo'l suyaklarining ochiq sinishi, qovurg'alar sinishi, yorilishi, chap yo'lka tos suyagining sinishi, sinish, yorilish hissasini aytganda bemor bir umr nogiron bo'lib qolasiz. Shopir urvoradi, qamaladi, chiqadi. Lekin siz bu holatdan chiqa olmaysiz. Zato proksiz. Piyodalar bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish, ularning tartibli harakatini ta'minlash maqsadida Namangan shahar avtomobil qatnov yo'llarida reyd tadbirlari o'tkazildi. Islom Karimov ko'chasi, Do'stlik buyum bozori atrofida piyodalar o'tish yo'lagi va yer osti o'tish yo'li bo'la turib, ko'plab fuqarolar guvohi bo'layotganingizdek, aynan avtomobil qatnov yo'ldan kesib o'tishmoqda. Bu esa haydovchiga noqulaylik tug'dirish barobarida ularning o'z hayotiga bepisandliklarini ham ko'rsatmoqda. Inspektorlar tomonidan ushbu qoidabuzar piyodalar to'xtatilib, ularning bu harakatlari hayot uchun xavfli ekanligi tushuntirildi. Nima uchun yer osti o'tish yo'li bo'la turib, qatnov yo'ldan kesib o'tayotganlari to'g'risida savol berilganda esa, barchadan bir xil shoshilayotgandim degan javobni oldik. Mana bugun reyd tadbirlarini o'tkazyapmiz Namangan shahar hududida qoida buzgan piyodalarga, qolaversa, piyodalarga yo'l bermagan haydovchilarga nisbatan tegishli tartibda chora ko'ryapmiz. Ayşe bemorum vardı şu, kip komusun da bu, skoru kegene taşma, yürürler. Hazır ki kegen hat hareketiz, koyda buzarlı hesablana, bilasın. Piyodalar giyen, ya bildiğim oze, burası, bilgilengen, çoğra katıldım. Sözülinçli göç unutki istikendim de. Ha, bin bar özür ağzını şaşırdım. Şaşırdım? Ha, bu bir şaşırız, hayatız kerek masmuz izi. Ya, kerek, bin bar özür. Hani piyodalar üç çoğuyu, bu ise yer ostu. Bu yerda mana 100 metrdan keyin piyodalar o'tish joyi bor. Belgilangan joydan ham o'tib ketmasmi, harakatlanmasmi? Bunda keyingi safar qaytarilmaydi. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Shoshilish yoki ishning zarurligi qonun qoidalarini chetlab o'tishga imkon bermaydi. Shu bois ushbu fuqarolarning barchasiga qoidabuzarliklari tushuntirilib, ularga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Reyd tadbirlari shaharning boshqa hududlarida ham davom ettirilmoqda. Albatta, o'z hayotiga befarq bo'lmagan fuqarolar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Ular tartib qoidalariga hurmat bilan munosabatda bo'lib, yo'ldagi harakat mobaynida o'z majburiyatlarini unutishmaydi. Ammo avtomashinalar keti uzilmayotganini ko'ra bila turib, yo'lning belgilanmagan qismidan ketayotgan mana bu fuqarolarning harakatini hech bir so'z bilan oqlab bo'lmaydi. Bilmagan edim degan bahonalar bu yerda noo'rin. Piyoda yo'lning qaysi qismidan kesib o'tishini hozir bog'cha yoshidagi bolajonlar ham yaxshi bilishadi. Ko'rib guvohi bo'layotganingizdek, video tasvirlarda voyaga yetmagan maktab o'quvchisi Navoiy shahar ko'chalarida Damas rusumli transport vositasini boshqarib kelyapti. Fuqarolar tomonidan tasvirga olingan holat ijtimoiy tarmoqlarga joylanib, turli izohlar va muhokamalarga sabab bo'ldi. Kimdir bolaning o'zini tutishi va mohirona boshqaruviga qoyil qolgan, kimdir esa unga mashina kalitini ishonib topshirgan kattalarni tanqid qilgan. Demak, uning rul boshqaruviga o'tirganiga ko'p bo'lgan. Nima bo'lganda ham uning bu xatti-harakatini hech bir izoh bilan oqlab bo'lmaydi. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan avtomashina egasi hamda voyaga yetmagan haydovchining shaxsiga aniqlik kiritildi. Ma'lum bo'lishicha, holat joriy yilning 7-aprel kuni sodir bo'lgan. Mashina esa yigitchaning otasiga tegishli. Keyin singlim mashinani minib ketdi bozorga. O'g'ilcha bilan.
Кейин бабайд мазанага кочуп калды. 73 жаш келе. Шуңа мен тез келелен дедим. Бу амасы узакка болган, машина менен келген. Буну өзү айдап келади ойлоган жок да мен. Сиңдим тез ке дегенмен. Ама эми менен дегенмен шапка өзү менен келген. Жакшы калат болмайды да, эне бача боя кетмеген. Бу катта адамдар даже хата кылыпты. Юлла гаужун Ақыр қолат білеші мүмкін, авария білеші мүмкін, кімдір ұрғаршы мүмкін, кімдір келіп ұрғаршы мүмкін. Келді, аммайын қан деген байтым, бұл аммам қол кеттілі бозырға, маған айдап келдім дедім, айтым, натурыш қылып саң ұғылам. Ақыр вазият білеші мүмкін, кімдір тұрты ұрғаршы мүмкін, кімдір келіп саңға ұрғаршы мүмкін. Шынаға қолатты маң білдім, іштім ойтам ола көргеннен кеген. Бұл тақыр оламайды мұнақа қолат, гай қодымлар мұна түшінтірдізді бізге. Бұл қайтып тақыр оламайды бұл қолат. Manam pişeymanlamam. Qolat takrorlanmaydi. O'zimdan qo'rqib qoldim ko'rib. O'g'lining hayotini saqlab qolishni o'ylab, uning taqdiri bilan qiziqmagan otaning xulosa qilishi uchun bu voqea yetarli bo'lardi nazarimizda. Ammo bu kabi e'tiborsiz ota-onalar o'zboshimcha farzandlarini vaqtida koyib, qattiq qo'lroq bo'lsalar, maqsadga muvofiq bo'lardi. Haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan, qolaversa, tajribasiz va o'quvsiz o'smirlarning qo'liga avtomashina kalitini ishonib topshirish esa ko'p hollarda ko'ngilsizlik bilan tugashi ko'p bor isbotlangan. Telefon qildim, ammanga aytdim, "Mashin tez haydab kelsin, buvining mazalari yo'q" dedilar. Keyin haydirimni telefon qildim, ammo ko'tarmadi. Keyin o'zim shu mashin yangi bozorda o'g'day tusang kerakdi. Mashin. Shuni chiqarib, o'zim ana qilib bordim deb daramdan gap eshitdim. Daramdan gapirdilar, qaytib takrorlanmaydi. Endigina velosiped boshqarish yoshiga yetgan o'quvchi yigitchaga yo'l harakati qoidalarini puxta o'rganib, maxsus haydovchilik guvohnomasini olgandan so'nggina avtomobilni boshqarishga ruxsat etilishi tushuntirildi. Umid qilamizki, olib borilayotgan suhbatlar va tushuntirish ishlari har ikkala tomon uchun manfaatli bo'ladi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, texnika nazorati bo'limi xodimlari tomonidan viloyat hududida yo'lovchi tashuvchi transport vositalari ustidan nazorat o'rnatilgan. Jumladan, soha xodimlari tomonidan viloyat hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega M39 avtomobil yo'lida viloyat va xalqaro qatnovlarda yo'lovchi tashuvchi avtobuslarni nazorat qilishga qaratilgan reyd tadbirlari tashkil etib kelinmoqda. Hamda texnika nazorat bo'limi xodimlari tomonidan Qozog'iston Respublikasiga tegishli 334 AKD05 raqamli yutun transport vositasi to'xtatib tekshirilganda taqiq ko'rpa ishlamaganligi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, haydovchilarga to'liq harakatlanish bo'yicha qo'shimcha yo'riqnomalar berilib, qo'zg'olon qilishda yo'nalishga yuborildi.
Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi va viloyat prokuraturasi bilan hamkorlikda Jizzax shahri hududida xavfsiz tun maxsus nazorat reyd tadbirlari tashkil etildi. Joriy yilning 17-aprel kuni Jizzax shahar hududida olib borilgan tungi reyd davomida ushbu transport vositasi to'xtatib tekshirilganda transport vositasining yo'l varaqalari yo'qligi hozirda boshqarib kelayotgan haydovchiga qoidabuzarligi tushuntirilib, ushbu transport vositasi vaqtinchalik jarim maydonga qo'yiladi. 120 metrga qarab kiretdi, yo'lni chaqirdi. Jizzax shahar bo'ylab tungi reyd davomida Orzu kafesi ko'chasida harakatlanib kelgan Spark avtomashinasi piyodalar yo'lkasida harakatlanganligi uchun to'xtatganimiz, haydovchining og'iz bo'shligidan spirtli ichimlik hidi kelganligi uchun haydovchini alkostop 8000 yordamida tekshirganimizda 0.506 mg litr alkogolda mast holatda aniqlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida 131 modda bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, haydovchini transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Jizzax shahar hududida olib borilgan reyd tadbir davomida davlat raqam belgisi 30E517YA bo'lgan transport vositasi to'xtatib tekshirilganda transport vositasini tegishli ruxsatlarsiz ishonchnomalarsiz boshqarib kelganligi va ushbu transport vositasida muddati o'tgan jarimalar borligi uchun vaqtinchalik jarima maydoniga olib borib qo'yamiz. Transport vositasini haydovchisiga qoidabuzarligi tushuntirib, belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirib beriladi. Reyd tadbiri davomida davlat raqami 25B027KA bo'lgan transport vositasini to'xtatib tekshirganimizda xizmatda biriktirilgan planshetda transport vositasi qidiruvdaligi aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga olib qo'yildi. Joriy yilning 17-aprel kuni Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani Kuyoboshi mahallasi hududida Damas rusumli transport vositasi haydovchisi ushbu avtomashinaga 15 nafar yo'lovchi ortib harakatlanayotganligi aniqlangan. Ismingiz kim? Shiran. Nechta odam o'tyapsiz? Ha, tushunasiz? Yo'lovchilar, ha? Sochta ver. Tushing. Bitta. Tushing, oy xola. Boshimi. Xudoyim, bitta. Uchta, tushing. To'rtta. Beshta. Oltita. Yettita. Sakkizta. Yana nechta bor? Tushinglarchi? To'qqizta, o'nta, o'n bitta, o'n ikkita, o'n uchta, o'n to'rtta, o'n beshta. O'n beshta bo'ladi. Buyoq kim aka? Kim? Ismingiz kim? O'rta haydovchi. Nega bunday? Qo'pol haydovchi qilyapsiz. Siz odam tashlayapsiz, to'g'rimi? Ko'ryapsizmi?
Hammasi javobgar, bilasizmi? Kim kafalı bir acı? Yolda izle bu metri. Şarvaşı ütümenle ötken 37 avtomobil yolu 2 kilometrede. Lexer üstümlü, 25 kere, 534 HK bölgen. Dövlet rakam bilgisi, transfer hastası. Cizak Zafarovt yönü açtı başkalık biletken, kaydı uçu. Özgen ispatın karama karşı yönde hareketlenip biletken. Yavar üstümlü, 92-42 SİA, dövlet rakam bilgili, motosikl. Lexer'in çap, kirli tamamen bilen toplas nafidesi de bu transfer hastası sadır ediyor. Natijada mototsikl haydovchisi olgan tan jarohati tufayli Jizzax Respublika shoshilinch tibbiy yordam travmatologi bo'limiga yotqizilgan. Men bu yerdan kelayotgandim. Ikkita mashina o'tib bordi, mashina kelayotib o'tib bordimda. Bilmayman qayerdan kelib qoldilar. Bal burildimasimni kiyib o'rayaptilar. Mototsikl. Mototsikl. Siz qaysi tomonga burilmoqchi edingiz? Men chapga burilmoqchi edim, mana uyga burilmoqchi edim. To'g'ri qanday kiyib qoldilar? Bilmayman, turmayam qoldim. Mototsiklda faralar yonganmidi? Faralarga e'tiborim qilmadi. Shunda kiyib ana qildilar. Demak, ko'rmagansiz. Jizzaxda 26 yoshli haydovchining aholi yashash punktida tezlikni me'yordan oshirish oqibatida bugun ikki oilada janoza o'qilishiga sabab bo'ldi. Eng achinarlisi, ushbu haydovchi 4 oy davomida 10 marotaba tezlik me'yorlarini buzganligi uchun ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Joriy yilning 15-aprel kuni soat 12:40 larda Jizzax viloyati G'allorol tumani Oqtom mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan 4R41 M39 Usmat Baxmal avtomobil yo'lining 4-kilometrida Jizzax viloyati Baxmal tumanida yashovchi 26 yoshli haydovchi o'ziga tegishli bo'lgan Lacetti rusumli transport vositasini belgilangan tezlik me'yorlariga amal qilmay, havoning yog'ingarchilik sharoitini inobatga olmasdan boshqarib, rul boshqaruvini yo'qotib, o'ziga nisbatan qarama-qarshi yo'nalishda maktab tomon harakatlanib ketayotgan voyaga yetmagan maktab o'quvchilarini urib yuborib, yo'l transport hodisasini sodir etgan. Boshqaruvda yo'qotdim, mayin asfaltga chiqqandan keyin suvga chiqqandan keyin mashinam orqasi o'ynib ketdi. Qo'rqqanimdan shu yo'l to'g'rilab o'zimni to'g'rilayman degan holatda boshqaruv yo'qotdim, suvdan chiqib ketdi. Suv ustiga chiqqandan keyin boshqaruv yo'qotdim va tezligim 100 tezlikda kelayotgandim. Shu holatda bolalarni urib ketdim. Shuni bilaman, bo'ldi, qolgan bilmayman. Aholi yashash hududida. Aholi yashash hududida. Tezlik cheklangan yo'l belgisi turibdi, ko'rdingizmi? Ko'rdim, uni o'tgandan keyin shu maktab universitet peshvotlaridan o'tgandan keyin tezlikni oshirishni boshlagandim. Nima bo'lishini bilmagandim. Ko'rdim, buni ko'rsatdim. Mana bittasi pasporti, bittasi. Mana bittasi o't bosib turibdi. Mana bittasi bu yerda, bittasi mana bu yerda yotibdi. Tez keladi, radarmi, nimadir qo'yish kerak, aka, birinchi bo'lmaydi bu yerda. 10-15 mashina o'nadi. 4 ta o'rasa bo'ldi mana shu pastanda bo'ldi. Bitta odam bo'ldi, bitta tikodi havon tagiga. Afsus nadomatlar bo'lsinki, ushbu hodisa oqibatida bugun ikki oilada janoza marosimi bo'lib o'tdi. Hamisha forma kiyishni orzu qilar edi bolajonim. Gavdalarni 5-chi sinf bo'lishiga qaramasdan kelishgan bola edi. O'rtoqlarni ichida sinf ko'p. Sinf sardori edi. Birinchilardan bo'lib bo'y basti balan. Orzularga yetmadi meni bolam. Mayli sen armiyaga borasan, harbiy bo'lasan derdim. Mayli aya bo'laman jon, aya jon derdim. Maktablarda telefon qilib ayajon sizni yaxshi ko'raman derdi bolajonim. Qaytib unutaman uni. Ha,
Bugungi kunda ushbu holat yuzasidan tergov harakatlari boshlangan va albatta mazkur holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Shu o'rinda tavsiya etib qolamizki, barcha haydovchilarga albatta aholi yashash punktlarida va aholi yashash punktlaridan tashqarida ham yo'l harakat qoidalarida belgilangan tartibda, belgilangan tezlik me'yorlarida harakatlanishlarini tavsiya etib qolamiz. Shu kabi ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish maqsadida bugun ushbu mahallada mahalla faollari va ota-onalar ishtirokida bu mudhish hodisaning kengaytirilgan Muxlislarimiz bizga ko'pincha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, matbuot xizmati boshlig'i Qahramon Xudoyberganov haqida iliq fikrlar, yaxshi taassurotlar bilan murojaat qilishadi va gaplari orasida shu ko'rsatuvni zo'r olib boradi avtopatrulni Qahramon deb alohida ta'kidlashadi. Unday yigitlardan matbuot xizmati boshliqlaridan avtopatrulda 12 ta. O'zbekiston Respublikasining 12 viloyatiga va Qoraqalpog'iston Respublikasiga ajratilgan matbuot xizmati bo'limi xodimlari bizga lavhalarni tayyorlab, o'ziga xos tarzda taqdim etishadi. Qolaversa, avtopatrul ijodkorlari diyorimiz hududlari bo'ylab reyd tadbirlarini ular bilan hamkorlikda olib borishadi. Maxsus ekipaj, qolaversa, aloqa vositalari va bizga guruh ajratiladi. Ana shunday lavhalarni esa biz avtopatrul dasturi orqali deyarli har kuni tomosha qilishingiz imkonini yaratib beramiz. Demak, navbatdagi daqiqalarni kuzatamiz. Reyd tadbirlari matbuot xizmat xodimlari bilan hamkorlikda olib borilgan. Dastlab ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan sohaga oid eng shov-shuvli xabarlarga munosabatlar beramiz. Samarqand viloyati Urgut tumani ko'chalari bo'ylab o'zi va o'zgalar hayotini xavfga qo'yib harakatlangan haydovchilarning harakati ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Haydovchilar Open budjetda g'alaba qozonganligini nishonlash maqsadida ushbu xatti-harakatlarni sodir etganliklarini ma'lum qilmoqda. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bunday qoidabuzarliklar asosan yosh haydovchilar tomonidan sodir etilayotgan bo'lsa, navbatdagi qoidabuzarlar orasida yoshi 70 ni qoralagan haydovchilarning farzand va nabiralari qatorilarga o'rnak bo'lish o'rniga ularga bosh bo'lganini qanday izohlash mumkin? Ko'chada Open budjetda yutdik dedi bolalar, shunga xabar chiqib olayik dedikda, xursandchilik qilamiz hoziroq. Yosh bolalar tana qismlarini, transport vositalarini oyna qismlaridan chiqarib olib, hattoki o'sha qarama-qarshi yo'nalishda boshqarish holatlari yuzaga kelganda, ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgan bo'lsangiz, to'g'rimi? Shuning bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda nima bo'lardi o'sha payt? Men boshqa qaytarilmaydi bu narsa, xayr bo'ldi deb xursandchilik deb. Qiziqqonlik qildikda. Boshqa qaytarilmaydi, komandir. O'sha kuni Open budjetdan yutganligimiz uchun xursandchilik qilib, o'sha qarama-qarshi yo'lga chiqqan ekanman. Uzr so'rayman. O'zimga yetarlicha ma'lumot olib bo'ldim. Boshqa qaytarilmaydi. Kechirim so'rayman. Open budjetdan o'tib xursandchilikda chiqdim. Endi qaytarilmaydi. Boshqalarga ham aytaman, undaycha qilmas. Urgut tumani ichki ko'chalari bo'ylab ushbu transport vositasi haydovchilari o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib harakatlanganligi, hattoki transport vositasi ichida bo'lgan yo'lovchilar tana qismlarini oyna qismlaridan chiqarib olgan holda harakatlanganligi holati ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketgan. Mazkur holat yuzasidan Urgut tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu qoidabuzarliklarni sodir etgan haydovchilar topilib, ushbu haydovchilarga nisbatan sodir etgan qoidabuzarliklari yuzasidan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, tuman yo'l harakati xavfsizligi bo'limi boshlig'i tomonidan ushbu haydovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkentda avtobus keksa erkakni sudrab ketdi sarlavhasi bilan tarqalgan video ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Toshshahar Transxizmat aksionerlik jamiyati axborot xizmatining ma'lum qilishicha, ushbu avtobus haydovchisi aniqlanib, tegishli chora ko'rildi. Avtobus bekatiga yetib kelganimdan so'ng,
eshiklarni ochib yo'lovchilarimni tushirganimdan so'ng harakatni davom ettirish vaqtida eshiklarimni yopdim. Yopib qolgan paytimda orqa eshigimdan to'satdan bir yosh ulug' inson tushib qoldi. Men uni sezmay qoldim, bilmay qoldim. Harakatni davom ettirib, keyin joyida to'xtatdim, harakatimni to'xtatib oldilariga borganimda vaziyatni uzrimni so'rab, vaziyatni tushuntirganimda bolam sen ketur, meni o'zimda ham xato bo'ldi deb hammasi yaxshi ketur deganlardan keyin men avtobusga yana o'tirib, yana yo'nalishimni davom ettirib ketdim. Boshqa haydovchilarni ham zerikligini oshirishini so'rab qolaman, e'tiborli bo'lishini so'rab qolaman. Bu holat boshqa qaytarilmaydi, hammadan uzr so'rayman. 2024-yil 4-aprel kuni ijtimoiy tarmoqlarga tarqalgan holat yuzasidan korxonamiz tasarrufidagi 2-chi yo'nalishda 6-8 sarori raqamli avtobusimizda noxush holat yuz bergan. Yo'lovchini sudrab ketish holati haydovchi Qobulov Shohruh tomonidan sodir bo'lgan bu holat. Qilgan aybi uchun haydovchi Qobulov Shohruh bilan mehnat shartnomasi bekor qilindi. Qolgan korxonadagi barcha haydovchilar bilan tushuntirishlar olib borilib, shunday holatlarni oldini olish maqsadida yo'nalishga chiqish oldi. Har kuni tushuntirishlar olib boriladi. Yana shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda fuqaro yo'l patrul xizmati inspektorlaridan berkinishga uringanligi aks etgan video tarqaldi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mazkur holat aslida joriy yilning 4-fevral kuni soat 20:30larda Toshkent shahar Bektemir tumanida sodir bo'lgan. Tungi xizmatga jalb qilingan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan davlat raqam belgilarini o'zboshimchalik bilan yechib harakatlanib kelayotgan Spark rusumli avtomashina haydovchisiga rezil va hushtak yordamida to'xtash ishorasi berilganda haydovchi bo'ysunmasdan harakatlanganligi sababli ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida to'xtatilib, 2 nafar xolislar ishtirokida avtomashina ko'zdan kechirilganda davlat raqam belgilari avtomashina salonida ekanligi aniqlangan. Holat yuzasidan 2005-yilda tug'ilgan haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirilgan. Xuddi shuningdek, aynan ushbu avtomashina haydovchisi joriy yilning 4-mart kuni Bektemir tumanida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan to'xtatilib, hujjatlarini tekshirish davomida haydovchining o'zini tutishi va gap-so'zi xodimlarda shubha uyg'otgan va 2 nafar xolislar ishtirokida haydovchi va avtomashina ko'zdan kechirilganda avtomashina salon qismidan o'tkir hidli oq rangli kukunsimon modda borligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, fuqaro hamda aniqlangan modda Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limiga topshirilgan va hozirda surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Xorazm viloyatida o'tkazilgan tekshiruv tadbirlari davomida ham qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Haydovchi guvohnomasi olmasiz. Haydovchi guvohnomasi olganingizdan keyin boshqa ishingizga, yaxshimi? Yo'l harakati qoidalarining 7-chi bandini asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtinchalik saqlab turish uchun jarimadan ko'tiriladi. Tushundingizmi? Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yaxshimi? Mana boshqaruvimizda bo'lgan Gentra avtomashinasi to'xtatib tekshirilganda, mayoqchi o'rnatgansiz va ovoz chiqaruvchi sirena qurilmalarini o'rnatgansiz. Qurilmalarni nima sababdan o'rnatdingiz o'zi? Instagram uchun? Instagram uchun? Nechun Instagram uchun? Instagram uchun dedi u. Video uchun? Hozir belgilangan tartibda qayta jihozlab, mayoqchilar o'rnatganligiz, ovoz chiqaruvchi maxsus sirenalarni o'rnatganligiz uchun belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtomashina vaqtincha saqlab turish uchun jarimadan qo'yiladi. Tushundingizmi? Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini qat'iy rioya qiling. Jizzax viloyatida esa yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan voyaga yetmagan maktab o'quvchisi transport vositasi boshqarib yurganligi holati aniqlandi. Jizzax shahar hududida harakatlanib kelayotgan Nexia rusumli 25L401A davlat raqami bo'lgan avtotransport vositasi shubha uyg'otgan vaqtida to'xtatib tekshirganimizda voyaga yetmagan bola, 7 sinf bolasi, 13 yashar bola boshqarib kelayotgani aniqlandi. Ota-onasi chaqirilib, shunga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtincha jarima maydonchasiga qo'yildi. Mana o'z inspektorlar soni
harakat davomida aniqlagan, endi transport vositasini boshqarib ketayotgan bo'lgansang, yoshing nechida? 13. 13 yoshda. Qaysi maktabda tahsil olasan? 27-chi maktabda. Nechinchi sinf o'quvchisisan? 7-sinf. Qachondan beri transport vositasini boshqarasan? Anchadan beri. Hozir mana ko'cha chiqishdan oldin uydagilaringga aytganmiding? Yo'q. Aytmadim. Ya'ni dadangdan so'roqsiz chiqib ketgansan, to'g'rimi? Dadamlar biladi. Dadam biladi, ko'cha chiqqaning. Transport vositasini o'zib berdim, kaltin dading senga? O'zimni yoshib ko'chaga chiqib, transport vositasini boshqarib chiqayotganini aytdingmi dadangizga? Aytgansiz. Demak, xabari bo'lgan, to'g'rimi? Avtopatrul ijodkorlari har bir lavhani yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida tayyorlab, efirga uzatishadi. Uning har bir dasturini esa ashaddiy muxlislarimiz o'tkazib yuborishmaydi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda, endi shu o'rinda siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.